Ab, assalomu alaykum iqtibos podkasti keyingi soni. Juda ham maslahat beraman bu podkastni eshitishi yo'lda uzoq joyga ketayotganda, rulda, transportda, metroda. Chunki passiv ilm, ya'ni eshitib turib o'rgansangiz bo'ladi. Men iqtiboslarni kitob o'qiyotgan paytimda, maqolalar o'qiyotgan paytimda terib olaman. Keyin shunga o'xshash holatlarni analiz qilaman va eng yaxshilarini 6-tasini, 7-tasini terib, mana shu loyihaga olib kelaman. Aynan eshitish qulay bo'lishi uchun ham biz keyingi savol uchun mikrofonlar zakasi qo'ydik. Ya'ni tiniq chiqadi ovozlar, xudo xolasa, va sekin gapirishga harakat qilaman, o'tirib analiz qilish uchun. I 1.5 barobar, 1.5x, 2x tezlashtirib eshita olishingiz uchun. Demak, boshladik. Birinchi iqtibosimiz, savol ham ilmdan kelib chiqadi, javob ham. Rumiy. Ha. O'zi bir insonning ilmini, darajasini, uni javoblari soni emas, balki savollari soni ko'rsatib beradi. Qancha bizani savollarimiz ko'p bo'lsa, shuncha biz ko'p bilamiz degani. Savollarimiz bo'lsa, biz ko'p narsaga erisha olamiz degani. Nega? Chunki agar savollarimiz bo'lsa, javobni juda ham tez topamiz. Ustozlarga borib, telefon qilib, Google'dan, GPT'dan shunchaki savol so'raymiz, javobi aniq bo'ladi. Lekin muammo nimada? Bizda savol yetishmaydi. Savol paydo bo'lishi qanaqa bo'ladi? Savol. Savol ilm olish jarayonida paydo bo'ladi. Ya'ni kitob o'qishni boshladingiz. Inson qalb kasalliklarini davolamaguncha, masalan uchun, qalb kasalliklarini davolamaguncha doim xotirjam, noxotirjam bo'ladi. Yoki bezovta bo'ladi dedingiz. Keyin savol paydo bo'ladi. Ya'ni men xotirjam emasligim, bezovtaligim shundanmikan? Nima kasalliklarim bor ekan? Va yoki yana ilm olasiz. Ilm olayotgan paytingizda bir joyda o'qib qoldingiz. Bir joyda kitob o'qib qoldingizki, aytdingizki 20 yoshingdan 30 yoshingacha tanish bilish yig'igan. Tanish bilishi seni ishingni yaxshiroq rivojlanishga olib boradi dedingiz. Keyin boshqa joyda o'qib qoldingiz. Mehnat qil, mehnatingni ko'rsat, tanish bilish o'zi yig'iladi. Bir-biriga teskari gaplar. Savol tug'iladi. Qaysi biri to'g'ri? Men ishimni qilaymi? Odamlar o'zi kelib tanishsinmi? Yoki men tanishaymi va tanishish orqasida menda nima ish qilish g'oyasi paydo bo'ladimi? Ana savol. Bu savol asosidan izlanishga boradi. Izlandingizmi, qiziqish paydo bo'ladi. Qiziqdingizmi, yana ilm paydo bo'ladi. Yana yangi savollar. Sizda savollar yetishmayotgan bo'lsa, demak ilm yetishmayapti. Javoblar yetishmayotgan bo'lsa, demak ilm yetishmayapti. Rumiy aytganlaridek, savol ham ilmdan kelib chiqadi, javob ham. Eng qizig'i, bittasi ikkinchisini ko'paytiradi. Savolingiz ko'paygani sari javoblaringiz ko'payadi, chunki buning qidirasiz javoblarini va javobingiz ham ko'paygan sari yangi savollar paydo bo'ladi. Bitta qizil holat bor, buni otini diffused learning yoki diffused mode of brain operation deydi. Buni Barbara Oakley o'zining kitobida matematik kabi o'yla yoki miya raqamlar uchun miya kitobida keltirib o'tadi. Ya'ni miya faqatgina siz kitob o'qiyotganingizda, yoki kurs o'qiyotganingizda ishlamaydi, miya doim ishlaydi. Doim bo'layotgan situatsiyalarni analiz qiladi. Va miyangizdagi oldin o'ylab yurgan savollaringiz to'g'radi, buni unutib olgan bo'lishingiz ham mumkin. Ba'zi holatlar bo'ladi, sizga savol esingizga tushadi javobini ko'rganda. Javobini ko'rganda. Misol uchun, men bir bugun bir binoga kirdim va u binoga kirganimda qarasam, hamma yog'i deylik darsga ketgan ekan. Menda savol paydo bo'lmadi. Savol paydo bo'ldi aniqroq, nega bular darsga ketgan va u savolni men unutib yubordim. Va anchagina vaqt o'tgandan keyin, o'sha bir haftami, 10 kun o'tgandan keyin u binoga va bino atrofiga yana borganimda poyezd o'tayotganini ko'rdim. Katta poyezd va binoni o'sha sezayotganini sezib qoldim. Keyin savolimning javobi paydo bo'ldi. Ha, mana o'sha bo'lingan joy shundan paydo bo'lgan ekan. Ya'ni javob va savol orasida bir hafta va men savol ismimda yo'q chiqib ketgan javobni ko'rib savol ismimga tushdi. Xuddi shunaqa savollar yig'ilib ketursa, javoblar kelganda savol ham esga tushaveradi. Shuning uchun ham ilm olishdan to'xtamaylik. Ilm bu xuddi chiroqqa o'xshaydi, yoritadi. Yo'q narsani bor qilib qo'ymaydi, balki o'sha chiroqni yoqqaningizdan keyin ko'rinadi mana shu xonada nimalar borligi. Xuddi shunaqa atrofingizda oldin ko'rmayotgan narsalaringizni ko'rishni boshlaysiz. Keyingi iqtibosimiz. Odam o'zini o'zi eshitishi juda ham qiyin. Uni boshqalar eshitishini xohlaydi. Shuning uchun ham biz eshitadigan do'stlarni yaxshi ko'ramiz. Yoki terapevt va psixologlarga pul to'laymiz, ular bizni eshitsin.
Twitter'dan aldım. Ankur Variko. Hop. O'zimizni o'zimiz eshitish qiyinligiga bir nechta sababli ko'rayapman. Birinchidan biz o'zimiz bilan o'zimiz tez gaplashamiz. Ayton Cross o'zining kitobida 4000 ta so'z tezligida gaplashamiz deb aytadi. Boshqa odam bilan gaplashayotganingizda, misol uchun men hozir sekundiga 3 tezlikda, 3 ta so'z tezligida gapiryapman. Bu taxminan minutiga 250 ta degani. O'zingiz bilan o'zingiz gaplashayotganingizda minutiga 4000 ta so'z tezligida gaplashasiz. Juda qiyin. Ya'ni hech kim o'zi bilan o'zi ko'chada yoki uyda o'tirib ovozini chiqarib gaplashmaydi-ku. Agar bunaqa gaplashsa, bu ham zo'r. O'zi masala juda ham ko'p so'zlarimiz, o'zimizga aytadigan gaplarimiz borligida. U bizga bosim qilishida. Aytadigan gaplarimiz juda ko'pligi birinchi muammo, shuning uchun ham biz o'zimizni eshita olmaymiz. Ikkinchisi biz o'zimizni nima eshita olmaymiz? Qo'rqamiz, og'riqli. Juda ko'p bekitib yurgan narsalarimiz ochilishni boshlaydi. O'zimiz haqimizdagi haqiqatlar, o'zimiz qilgan yomonliklarimiz, og'riqli jarayonlar. O'zi shu holatda yana bitta iqtibos kelib qoldi. Juda ko'p insonlar nima uchun o'zgarmaydi, butun hayotini bir xil yashab o'tadi desa, o'zi odamlar va insonlar, o'zi umuman kompaniyalar ham, o'zi umuman biror narsa o'zgarishi uchun u deyarli o'lim holatini his qilishi kerak. Ingliz tilida near death experience deydi. Ya'ni kompaniya o'lishiga ozgina qolsa, keyin o'va to'xta xarajatlarimizdan ko'rib chiqishimiz kerak ekan, mahsulotimizni ko'rib chiqish kerakmiz ekan deydi. Yoki bir inson barbod bo'lishiga ozgina qolsa, deylik, o'sha avtohalokatda sal qoladi o'lib ketishiga, keyin sekin haydaydigan bo'ladi. Yoki bankrot bo'lib qarzga kirib juda qiyin holatga tushib qoladi. Shundan keyingina u to'xtaman, finansimga yaxshiroq qarashim kerak ekan, to'g'ri hisob-kitob qilishim kerak ekan deydi. Yoki juda ko'p do'stlaridan pand yeydi, keyin odamlarni to'g'ri tanlashim kerak ekan deydi. Xuddi shunaqa, ya'ni tub holatiga, Seth Godin aytganda deep holatiga tushganimizdan keyingina biza va shu holatda tushganimiz o'zi kam. Tushgandan keyin ikkinchi qadam ham bor, boshqalarni, atrofni, hayotni ayblabmas, balkim o'zimizdan sabablarni qidirib, internalizing deydi, qidirsak, mana shu moment bizi uchun life changing bo'ladi, hayotni o'zgartiruvchi bo'ladi. Birinchidan ko'pchilik bu vaziyatlarga tushmaydi. Biz nima jamiyatimiz hozir juda yaxshi davlatda yashayapmiz, juda yaxshi dunyoda yashayapmiz, ya'ni nisbatan tarixga qaraganda qutqarib olishadi, chiqarib olishadi. Yaqinlarimiz, ota-onamiz, do'stlarimiz davlat chiqarib oladi vaziyatda. Ikkinchidan bunaqa vaziyatga tushganlar ham bo'ladi, albatta. Tushgandan keyin o'sha payt o'zi bilan o'zi gaplashish juda qiyin bo'ladi. Mana boshimdan juda ko'p o'tgan bunaqa holat shaxsiy hayotimda ham, biznesda ham, ya'ni tub eng pastga tushish holati o'zim bilan o'zim gaplashish juda qiyin bo'lgan. Bilasizmi, shu holatda o'zingiz bilan o'zingiz gaplashish qiyinligini qayerdan bilasiz? Zerikishdan qochib, bo'sh qolishdan qochishni boshlaysiz. Miyingizni, xayollaringizni eshitgingiz kelmaydi. Balkim o'rniga nimadir bo'lsa-da, shu bitta kino ko'rsangiz, Instagramga kirsangiz, nimadir o'qisangiz-da, lekin o'zingizni o'zingiz eshitmasangiz. Escaping from reality deydi. Ya'ni voqelikdan qochishga urinish. Ana shu bizani o'zimizni o'zimiz eshitish qiyinligini bildiradi. Lekin Mark Avreliy aytadi, bu 2000 yil oldin yozgan bu narsa haqida, insonning hayotini sifatini faqat bir narsa belgilaydi deydi. Bir narsa, u qanaqa kiyimda yuribdi, nima yeyotdi, atrofdagi odamlari, bu hammasi ikkinchi darajali. Birinchi darajali narsa uni upirjenyalari qanaqa, ya'ni u o'zi bilan o'zi kelishgan kelishuvlari qanaqa, u ishongan narsalar qanaqa, ya'ni o'zi bilan o'zini munosabati qanaqa, o'zini o'zi eshitish darajasi qanaqa. Qanchalik u narsa past bo'lsa, shunchalik hayoti qiyin bo'ladi, hattoki uni hayoti rohatlarga to'la bo'lsa ham. Rohatlarligini ko'pligi, mana shunaqa odamlarni ko'rganman, eshitganman, o'qiganman, rohatlari ko'p, hamma narsa bor, dachasi bor, chetda uylari bor, har doim sayohat, hamma narsani totib ko'rgan va uni muammosi totib ko'rishga yengil narsa qolmagani qiziq holat. Bu ham og'riq, bu ham qiyinchilik, lekin o'zi bilan o'zi gaplashmagan, balkim o'zini miyasini doim chalg'itgan. Shuning uchun ham buni Blaise Pascal aytgan edi, mashhur fizik. Insonning hamma muammolari o'zi bilan o'zi bitta xonada yolg'iz uzoq vaqt qolmaslikdan kelib chiqadi deb. Oxirgi marta o'zingiz bilan o'zingiz qachon yarim soat o'tirib gaplashdingiz shu narsani? Analiz qilib ko'raylik. Birovlar bilan gaplasha olamiz. Boshqalar bilan gaplasha olamiz. Do'stlarimizga dardimizni
Yoyamız. Lekin en yakın dostumuz gen babı şikap içi diskeletlerimiz böyle de devam ediyor. Yani, eğer hemen her şeyi etal ediyen dostuz olsa ama diz bari gen. Yani şikapta hiç alaka skeletinizi kaldırmazdan hemen sana etal ediyen, hemen derdinizi, oyla otkenlerinizi, korkularınızı etal ediyen bu siz. Ama diz bari gen. Bu kadar dostlarına kattım şey. Ve o yetkenizden gen elbette taşkarga çıkıp etmeyen bu siz. Ama diz bari gen. Lekin köpçülüğümüzde ona kadar yok. Ahirki madde tatihiyatı okup agendim. İnsanların 55% yalgız, yani uzun yalgız kısaklaşı, yakın dostu yolligi Amerika'da gendi. Bu da kamer statistikası var. Yetişken, yani yalgızlığı küçüğe bir barı hop, oldan insan yalgız bosa, funksiyonerlik kılamazdı. Kişim benimle gaplaşı olmazdı. Elbette gaplaşı bir şeyin halkı ilişki gerek. Bunlar da hazır gaplaşı şartımız. Yüzde oturup ben pulta vuruz. İnternette oturup ben adamla bilen gaplaşı vuruz. İnternette korban narsa zakas qoras, ya'ni gaplashish shart emas. Yolg'izlik kuchayibdi. Biz ham eshitadigan odamlar kamayib boryapti. Demak, o'shaning uchun ham men o'zimning tajribamda o'zi bilan o'zini gaplashish eng yaxshi metodi bu yozish. Yozuv orqali gaplashaman. Shunda gaplashganlarim tarixda saqlanib ham qoladi. Hozir 6000 ta yoki 7000 tadan oshgan ekan, qarab ko'rdim yaqinda. O'zimga yozgan notlarim. Keyingi iqtibosimiz juda ham zo'r iqtibos. İnsanın büyüklüğünü ahir gibi olup onun hizmetkarları tan oladı. Ahmet Lütfi Qozonchi Umar radıyallahu anhu'ya bağışlanan kitapta biyografiyalarda kelgan iqtibos bu. Bir insanı zor insandı, büyük hakikatte ben tam veremem de onu hizmetkarı etedi. Yordamçısı, yoki kulu, yoki umuman asistenti belki hazırgi zamana vitilde etediyen bu sek. Nega unaqa? Bu inson yozgan kontekstda aytadigan bo'lsak, 1,5 yil oldin, endi xizmatkor deb biz bu uyda yashaydigan odamni aytamiz. Uyda yashaydigan xizmatkorini. Chunki inson sotsial mavjudot bo'lgandan keyin jamiyat oldida o'zini juda ham boshqacha tutadi. Odamlarning oldida ba'zi ramkalar bor, ushab turadi, yaxshiroq tutadi, salom beradi, kulib gaplashadi ishxonada. Ishxonada oylab qomrayib yuradigan odamni ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmagansiz. Chunki ishlamaydi unaqa. Xomrayib yuramaydi, kulib yuradi. Lekin uyda xomrayib yuradigan odamlar bor. 60-70-80% holatda xomrayib yuradi, kuladi, kulsa ham oila a'zolariga kulmaydi, balkim qanaqadir kulgili video ko'rsa kuladi. Lekin farzandlari oilasiga kulmaydi. Balki ko'pchiligimizda shudir ahvol. Nima uchun? Chunki ular qochib keta olmaydi u insondan. Ya'ni u insonni yo masalan bilan gaplashmayman, yo masalan bilan yashamayman deya olmaydi. Majburiyatlar bor. Ishxonada majburiyatlar yo'q. Yo'q, men sen qomraygansan, nima sen bilan gaplashishim kerak. Undan ko'ra veselchak bor, bobur, o'sha bilan gaplashaman deydi. I yaxshi muomala qilish. O'z-o'zidan men o'sha yaxshi muomala, yomon muomala deyarli ko'rmay qo'ydim oxirgi paytda jamiyatda. Hamma sizga yaxshi muomala qilishga harakat qiladi, chunki biladi, ish tushyapti. Ya'ni aynan ish borasida yoki uni ustidan jalba qilishingiz mumkin, yoki qanaqadir uni xo'jayiniga etishingiz mumkin. Ya'ni yomon muomala miqdori juda ham kam. Lekin oila a'zolarining orasida bu narsaning miqdori yuqori. Ayniqsa ukalarga nisbatan, ayniqsa xizmatkorlarga nisbatan, ayniqsa xotinga nisbatan, chunki unaqa ham borardi. Bir post yozgandim o'zi insonni yaxshi insonmi yo'qmi? Uni o'sha xizmatkorlarga, ofitsiantlarga, gostinitsiyadagi bellboylar deymiz, ya'ni yuk tashilgan bollarga, o'shalarga qiladigan muomalasidan bilsangiz bo'ladi. Chunki ular unga hech narsa qila olmaydi. Hech qanaqa ta'sir o'tkazolmaydi va unga ortiqcha foyda bera olmaydi. Shu insonlarga bo'lgan muomalani yomon bo'ladigan bo'lsa, ishoning, sizdan ham vigida manfaat kelish to'xtaganda, sizga ham muomala yomon bo'ladi. Hozirgi kunda xizmatkorlar hammani ham uyda yo'qdir. Lekin agar xizmatkori bor insonlar bo'lsa, bir insonning xizmatkori bu inson buyuk inson deydigan bo'lsa, bu aldamayapti. Hozirgi kunda balkim ayollari, xotinlarini aytish mumkin. Yoki farzandlardir balkim. Otasini, onasini aytsa, bu inson buyuk desa, yoki o'sha xotini kimdir aytsa-ki, bu inson buyuk haqiqatdan meni erim deb aytsa, to'g'ri aytadi. Chunki u hamma holatni ko'rgan. Ertalab oxirgi turishga qilganligini ham, kechqurun qanaqa uxlashini ham, yolg'iz qolganda qanaqa ishlar qilishini ham hammasini ko'rgan. Boshqa odamlarni yomon tanigandan emas bu, balki o'zini yonidagi insonni yaxshiroq tanigandan. Va Umar radhiyallohu anhu'ning buyukligini hamma xizmatkorlari tan olgan. Ya'ni bu iqtibosdan maqsadim shu edi.
Ya'ni buni Ahmad Lutf Qozonchi o'zining kitobida keltiradi. Keyingi iqtibosimiz bu Charlie Mungerdan. Bir narsaga hayron qolaman deydi. Men yashab turgan vaqtda, ya'ni taxminan 70 yil haqida gap ketyapti. Oxirgi 70 yilda odamlarning hayoti 600% ga yaxshilashdi. Lekin ular baribir o'zini yomon his qiladi, chunki kimdir ulardan ham yaxshiroq yashayapti. Ha, zo'r. Ha. Biz doim o'zimizdan bu endi siqasi chiqqan mavzu, o'zimizdan ko'proq bo'lganlarga qaraymiz. Bu borada men taqiqot o'qib qolgan edim. Adashmasam yo Ayrelida o'qiganman yo Talabda o'qiganman. Juda ko'pchilik mana 10 ming dollar topishga rozi bo'lmas ekan, agar uni qo'shnisi 12 ming dollar topsa. Lekin 7 ming dollar topishga rozi bo'lar ekan oyiga, agar qo'shnisi 6 ming dollar topsa. Ya'ni qo'shnisi undan ham kam topsa, o'zi 30% kam topishga rozi. Montegg, italyan yozuvchisi, taxminan Milanda aytgan. Biz baxtli bo'lamiz deb hammaga aytamiz, baxtli bo'lsam bo'ldi deb aytamiz. Lekin asli biz baxtli bo'lishni xohlamaymiz. Biz boshqalardan baxtliroq bo'lishni xohlaymiz. Boshqalar degani bu atrofdagilar emas. Ha. Chunki baxtga nima kerak? Hadisda, mashhur hadisda kelganda nima kerak? Uyingiz bo'lsa, ovqatingiz bo'lsa, kech bo'lsangiz, sog'lom bo'lsangiz, sog'lom taningiz bo'lsa, bo'lsa siz baxtlisiz. Lekin kimdadir uyi 2 qavat bo'lsa, sizniki unaqa bo'lmasa, siz endi baxtli emassiz, uniki balandroq. Xuddi shunaqa tadqiqot ham shuni aytadi. Ya'ni odamlar kamroq pul topishga rozi ekan, lech bir qo'shnisi kam topsa. Va bitta boy insonni millioner inson deylik, millioner insonni baxtsiz qilish eng oson yo'li, eng zo'r yo'li millionerlar yashaydigan mahallaga ko'chirib o'tkazib qo'yish kerak uni. O'z-o'zidan. U minib yurgan Malibu eng oddiy mashina bo'lib qoladi. Keyin baxtsiz bo'lib qoladi o'z-o'zidan. Va u bir yilda bitta sayohatga chiqadigan bo'lsa, qo'shnilarchi har oyda chiqadigan bo'lsa, uni xotini ham boshini ortadi. Ne biz unaqa biz kam chiqamiz qarayman. Maslahatim shuning uchun maslahatimni ham maslahat beraman, ya'ni ko'p insonlar pul topish, yaxshi pul topish boshlagandan keyin yaxshi mahallalarga ko'chib o'tish boshlashadi, o'zini mahallasini mensimay qo'yadi. Men o'zimga o'xshaganlarning mahallasiga ko'chib o'taman deydi. Lekin ko'chib o'tgandan keyin biladiki, gedonizm, genetik adaptatsiya, ya'ni bor narsaga o'rganib qoladi va u uchun, misol uchun, bir oyda bir marta sayohat normaga aylanadi. Normalni. Va u doimiy xarajatlarga kirib qoladi. O'z-o'zidan bab o'zini baxtliroq his qilmaydi. Xo'p. Ko'p pul topishni xohlaying. Xohlash zo'r yo'li, o'sha ko'p treninglarda maslahat berishadi. Ko'p pul topadigan odamlar bilan o'rtoq bo'ling. Atrofingizda shunaqa odamlarni yig'ing deydi. To'g'ri, pul topishingiz o'zgaradi, o'shanda yaxshilashadi, lekin o'zingizni his qilishingiz yomonlashadi. Shuning uchun 5ta shunaqa o'rtog'ingiz bo'lsin, bu yaxshi, o'zingizdan ko'p pul topadigan, lekin sizdan ancha kam pul topadigan 5ta o'rtog'ingiz ham bo'lishi kerak. Bunaqa insonlar hammamizda bor, ularni tark etmaslik kerak. Nimaga? Birinchidan, ikkinchidan, birinchidan ularni ko'tarib, yordam berib, maslahat berib, ularni ham o'stira olishingiz uchun. Ikkinchidan, unutib qo'ymang, siz ham shularning orasidagisiz qachondir. Juda oson unutib qo'yamiz o'zimiz holatimizni boshqalarga solishtirib. Eng boy odam bitta bo'ladi. Qolgan 7 million 7 milliard 999999 ta odam baribir solishtirishga undan yaxshiroq odam baribir bo'ladi. Pulga solishtirganingizda ham, bo'yga solishtirganingizda ham, mashhurlikka solishtirganingizda ham shunaqa. Xo'p. Keyingi iqtibos. Ko'p holatlarda odamlar, hattoki yomon odamlar, zlodey, yovuz desak bo'ladi. Odamlar ko'ringanidan ancha soddaroq, soddadilroq biz o'ylaganimizdan. Biz o'zimiz ham ancha soddaroqmiz. Fyodor Dostoyevskiy, Aka-uka Karamazovlarda kelyapti bu. O'qiyotganimda chiqib qoldi. Odamlar yomonlik qiladi. Lekin yomonlik qilgani u xuddi Sherlock Holmesni dushmani Moriarty plan qilgandek uzoq plan qilib, sxemalar tuzib, mana buni qiladi, keyin uni qilgandan keyin men u yoqqa tuzoq qo'yaman, tuzoq qilib turib, uni videoga olib turib sharmanda qilaman.
bu darajada katta planlar bilan hech kim yomonlik qilmaydi. Hech kim hech kimni qirvormoqchi emas. Ya'ni har xil zagovor, teoriya zagovorlarni eshitib qolamiz-ku. Ya'ni qanaqadir guruh odamlar yig'ilib dunyoni boshqaryapti, mana xalqni yo'q qilmoqchi, mana davlatni yo'q qilmoqchi, kamaytirmoqchi. Yo'q, ko'pincha ular o'zi shunchaki ko'proq pul topmoqchi bo'ladi. Shunchaki qaysidir davlatlarga bosim o'tkazmoqchi bo'lishadi. Qaysidir richaklarni ishlatmoqchi bo'lishadi, lekin ularning maqsadi juda murakkab yomon planlar bo'lmaydi. Shunchaki o'zini maqsadlarida yo'lda yurayotgan bo'ladi. U maqsadlar bizga teskari bo'lgani uchun bizga yomon bo'ladi. Xuddi shuning uchun ham yomonliklarni asosiy qismi, mana misol deylik, qaysidir joyda most qulab tushdi. Yer o'pirildi misol. Asosiy qismi bu atilabdan shu mostni shunaqa qurdi, o'sha yerdagi odamlarni halok qilish uchun emas, balkim katta ehtimol bilan ular shunchaki kompetentni emas. Ya'ni malakali odamlar emas. Malakasi yetishmaydi. Tushunmaydi qotgan ishini. O'shaning uchun ham xuddi shunaqa qilgan. David Deutsch o'zi aytgan edi, muammolarimizni hammasi bilmaslikdan. Hammasi, любой muammoni oling, u bilmaganimiz uchun. Ya'ni bir odam mostni qurganda, ko'prik qurganda qulab tushdi. Nimaga qulab tushdi desa, u chunki to'g'ri most qurishni bilmaydi. Nimaga unda u most olish, o'sha ko'prik qurishni oldi bilmasa desa, chunki u most qurishni bilmaydigan odam most qurishni olmasligini bilmaydi. Ya'ni baba bilmasligi borib taqalaveradi. Nimaga bir inson chekadi? Chekish zararligini bilmaydi. Chekish zararligini bilsa, chekishni qanaqa qilib to'xtatish mumkinligini bilmaydi. Qanaqa to'xtatish mumkinligini bilsa, o'sha bilganini amalga o'tkazishni bilmaydi. Amalga o'tkazishni bilsa, o'shani har kun doimiy qilib borishni bilmaydi. Baribir bilmasligi borib taqalaveradi. Ya'ni yomonliklarning asosiy qismi odamlar bilmaganidan. Yomonlik ularni o'ziga qanchalik zararligini bilmaganidan. Paul Graham bitta gapi bor edi. Yomon odam eng ko'p to'g'ri, yomon odamdan zarar ko'rishadi odamlar, lekin eng ko'p o'zi zarar ko'radi. Uzoq muddatda yomonliklar yig'ilib boradi, u haqida gap tarqaydi va u o'z-o'zidan bilan hech kim ish qilmay qo'yadi, hech kim pul bermay qo'yadi, hech kim hamkorlik qilmay qo'yadi yomon odam bilan. Agar u boshqa joyga ko'chib boradigan bo'lsa, uni hech kim tanimaydigan joyga 30 yoshida, 40 yoshida ko'chib borar va u joyda u noldan boshlaydi. Ya'ni bu ham o'ziga qilingan yomonlik. Ya'ni yomonlikning asosiy qismi o'ziga bo'ladi har qanaqangi odamni. Bu borada o'sha mashhur gap ham bor edi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ya'ni bir qavm ularga qiyinchilik berganda, ular shunchaki aytganlar. Bular bilmaydi. Xuddi shunaqa, sizga kimdir yomonlik qilayotgan bo'lsa, bilmaydi xolos. Siz mashinangiz chiqib ketdi bo'lsa, u bilmadi, ko'rmay qoldi sizni. Atilabdan bamperingizni chiqib, siz mashinangizni remontiga, siz cho'mchagingizni pulini sarflamoqchi emas, yo'q, unga emas. Bilmaydi. Shu bilmaslikka o'rganimiz, bu o'zi Hanlor britvasi ham deyiladi. Bilmagan, bilmaslikdan bo'ladi ko'p yomonliklar. Shunaqa deb o'ylasak, o'zimiz ham ancha xotirjam bo'lamiz. Oxirgi iqtibosimiz. Xo'p. James Clear'dan ekan bugungi iqtibos, bu iqtibos. Muvaffaqiyat James Clear'dan oxirgi iqtibosimiz. Muvaffaqiyat imkoniyatlarni ham, chalg'ituvchi elementlarni ham teng ochadi. Ya'ni siz muvaffaqiyatga erishdingiz. Har qanaqangi joyda, ozgina bo'lsa ham natijaga deylik. Keltiroq bo'lishi natijaga erishish boshladingiz. Podpischingiz ko'paydi, prosmotrlaringiz boshlandi, sal ko'proq pul topish boshladingiz. Biznesingiz yurishi boshladi. Loyihangizga odamlar qiziqishi boshladi. O'z-o'zidan imkoniyatlaringiz kengayadi. O'z-o'zidan, ya'ni ko'proq odam siz bilan ishlagingiz keladi, yaxshiroq kadrlar bilan ishlaysiz, shogirdlar kelishi boshlaydi, qanaqadir ishlaringiz osonroq bitadi, oldin o'sha turib bitirgan ishlaringiz bitta telefon bilan hal bo'lishi boshlaydi. Qanaqadir muammo kerak bo'lsa, shunda auditoriyangizga yozasiz, hal qilishga yordam berishadi. Lekin endi oddiy odam nimaga chalg'ishi mumkin? Oddiy odam telefonga chalg'ishi mumkin, choyxonasiga chalg'ishi mumkin, biroq 2-3 marta bo'ldi. Va u chalg'ishligini biladi, hamma biladi. Lekin endi muvaffaqiyatga natijaga erishgan odam juda ko'p narsaga chalg'ishi mumkin. Uni chalg'ishi mumkin bo'lgan narsalar ko'paydi. Telefon, do'stlar ham bor. Seminarlar, trening o't bering degan iltimoslar, intervyu bering degan iltimoslar. Mamatga kelib ketding, mamatga anaqa yoz bering nimadir, mamani chiqarib bering, mamma joyga sizni fikringiz kerak, mamma narsani ko'rib bering, mamma odam sizdan maslahat olmoqchi. Ya'ni o'z-o'zidan chalg'itish ham, chalg'ish ham ko'payadi. Bir odamni ko'rayotgan bo'lsangiz, juda mashhur inson deylik, 1 million obunachisi bor, yaxshi bizneslari bor. Ko'rasiz, ha, uning imkoniyatlari bor. Qarang, shu odam bitta reklama bilan bitta joy yurg'izib yubora oladi. To'ppa-to'g'ri. Lekin uni agar qo'y bersa, o'z holatidan chiqsa, bir yilini band qilib berishadi.
bir yilini va u odam o'ylashi mumkin men bandman va men foydali ish qilyapman deb o'ylashi mumkin lekin u chalg'ish va chalg'ishligini bilmaydi speakingi bor qatlagadir ochilishligi boryapti qatlagadir foydali ishlar qilyapti intervyular beryapti qatlagadir kimgadir narsasini chiqarib beryapti lekin asli birinchi marta qo'ygan maqsadi qanaqadir maqsad bo'lgan-ku o'sha maqsadidan chalg'ibyapti xo'p hamma narsa upakovka ya'ni har bir narsani qilich ikkita tomonli bo'ladi siz bir tomondan qilichni olganingizdan keyin u yoq bu yog'i ham bor uni то есть siz uni qaratyapsiz lekin bu yoq tarafi o'ziga qarab turibdi kesib borishi mumkin xuddi shunaqa muvaffaqiyatga chiqayotganda doim o'zimizni yonimizda turish kerak imkoniyatlarimiz kengaygani sari chalg'ish ham ko'payadi pul ham xuddi shunaqa pulingiz ko'paygan sari imkoniyatlaringiz ko'payadi yaxshiroq narsalar kiya olasiz yaxshiroq kiyinasiz lekin chalg'ish ham ko'payadi endi har xil narsalarga sarflashni boshlaysiz golf o'ynagingiz kelib qolar sayohat qilgingiz kelib qolar yaxshiroq mashina olgingiz mingingiz kelib qolar va muvaffaqiyatni imkoniyat qismidan foydalanib chalg'ish qismidan foydalanmagan insonlar yutadi chunki bir insonni muvaffaqiyati pauza bo'ladi to'xtaydi bir joyda qachonki u mana shu muvaffaqiyatga chiqib chalg'ish qismini olib mana shu joyga chalg'ib ketib qoladi va o'sha erishgan joyida to'xtab qoladi agar to'xtamaganda inson juda ko'p narsalar qilardi 10 yilda nimalar qilishini hattoki tasavvur ham qilib bo'lmaydi deb aytadi Bill Gates o'zi asli 6 ta iqtibos dedik lekin iqtiboslarni orasiga boshqa iqtiboslarni ulab uni ham ko'paytirib oldik xo'p bugungi shu loyihani kuzatib borayotganingiz uchun rahmat qaysi iqtiboslar sizga eng ko'p yoqdi qaysi birini siz endi fikringizni o'zgartirdi qo'llaysiz hayotda komment yozib qoldiring